نجيب بجد ميلا. دهشت دهشت بود من کارل من سالونگ کیلیل همه نرسه گیگلی قسن قزلر دهشت بلین مخزو پیم اخوال تاین دهشت بود لیکن یمان بود Ana, bomba portlagan bilmem hamma joy sinib abdalashib ketgan. Ha, tepada oyna bitta oyna qolmagan. Ha. Mana bank. Mana ishxonamiz. Mana holdinglarim tushib ketgan. Hali ichkari kirganimiz yo'q, endi kiramiz.